Mamlakat aholisining katta qismi zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega yoshlardan iborat ekanligini inobatga olgan holda, mazkur qatlam ijtimoiy-iqtisodiy va boshqa sohalardagi manfaatlarni himoya qilish hamda kuzatilayotgan dolzarb masalalarning nazariy va amaliy jihatdan yechimini topishi kun tartibidagi muhim vazifadir. Sektorlar rahbarlari va yoshlar o'rtasida kechayotgan muloqotlarda ham ana shu masalalar ro'yobga chiqmoqda. Davlatimiz rahbari asos solgan yoshlar bilan ishlash sohasidagi yangi tizim Farg'ona viloyatida ham katta kuch g'ayrat bilan davom ettirilmoqda. Prezidentimiz xalq qabulxonalari tashkil qilayotgan sektorlar rahbarlarining yoshlar bilan muloqotida navqiron avlod vakillari rahbarlarga bor haqiqatni ro'y-rost aytmoqda. Aniqlangan muammolarni hal qilish uchun barcha kuch imkoniyat ishga solinyapti. Ayni shu muloqotlarda aniqlangan masalalar, yoshlarning fikrlari, tashabbuslari va takliflari asosida viloyatda yoshlar bilan ishlash samaradorligini oshirishga qaratilgan yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Unda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida mahalliy byudjetdan 26 milliard 800 million so'm ajratilmoqda. Buning natijasida 69 ta obyektda qurilish abodonlashtirish ishlari olib boriladi. Deylik, Qo'qon shahrida Amiriy kutubxonasi, Dang'arada yoshlar markazi, Quvasoyda yoshlar suv sporti inshooti, Furqat tumanida Usta Yusufjon naqqosh maktabi ustaxonasi barpo qilinmoqda. Shuning barobarida yoshlar bilan ishlashga oid manzilli rejalar ham tayyorlanib, navqiron avlod vakillari bilan uchrashuvlar davomida aniqlangan muammo va masalalarni hal etish chora-tadbirlari belgilab olinmoqda. Ular xalq deputatlari mahalliy kengashlarida muhokamalardan ham o'tyapti. Viloyatdagi barcha shahar tumanlarda yoshlar ittifoqi bilan birgalikda barcha o'sha ishsiz yoshlarni hatto o'qib chiqildi. Hatto natijasida yana 49168 ta ishsiz yoshlar aniqlanib, ya'ni ularni bandligini ta'minlash bo'yicha 17 ta yo'nalishda ular bandligini ta'minlash g'oralari rejalarda ishlab chiqildi. Umuman, Farg'ona viloyatida 2020 yil yoshlar bandligini ta'minlash, kasb-hunarga yo'naltirish, tadbirkorlik, hunarmandchilik, fermerlik faoliyatiga jalb etish, mehnat migratsiyasini to'g'ri tashkillash orqali 35128 ta ish o'rni yaratilishi kutilmoqda. Jumladan, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohasida 6000 dan ziyod, hunarmandchilik tarmog'ida 2057 ta, qishloq xo'jaligi tarmoqlari, baliqchilikda 412 ta, asalarichilikda 768 ta ish o'rni tashkil qilinadi. Birgina yoshlar kelajagimiz jamg'armasi orqali 2198 nafar ishsiz yosh kreditlash orqali o'z bandligiga erishadi. Shuningdek, davlatimiz rahbarining avf etish farmoni asosida jazoni ijro etish muassasalaridan qaytgan 683 nafar yosh aniqlanib, ularni ishga joylashtirish masalalari o'rganilmoqda. Manzilli reja pishiq puxta ishlab chiqilsa samarasi yuqori bo'lishini Rishton tumanidagi Yangi Bo'jay mahalla fuqarolar yig'inda amalga oshirilayotgan ishlar misolida ham ko'rish mumkin. Mahalla o'ramidagi o'rganishlar 75 nafar xotin-qiz ishsizligini ko'rsatdi. 5 ta muhim tashabbusning so'nggi yo'nalishi ayol-qizlar bandligini ta'minlash maqsadida mana qisqa muddatda bu yerda yengil konstruksiyali Roshidon baraka chevarlari korxonasi barpo qilindi. Mahalladagi aksariyat ishsiz yosh xotin-qizlar shu yerda ish bilan ta'minlandi. Qishloqda yangi chevarchilik korxonasi ochilishi bilan 150 ta ish o'rni yaratildi. Tez fursatda 2 smenali ish tashkil qilinadi va natijada yana 150 nafar tikuvchi xotin-qizlar barqaror ish o'rni va daromadga ega bo'ladi. Bunday korxonalar yil davomida yana 8 ta hududda tashkil qilinadi. Viloyatda yoshlar bilan ishlashga oid rang-barang loyihalar amalga oshirilmoqda. Farg'ona shahridagi Istiqlol stadionida biz yoshlar jinoyatchilikka qarshimiz shiori ostida o'tkazilgan festival ham 5 ta muhim tashabbus ijrosiga xizmat qildi. Festival doirasida harbiy qism ularning harbiy texnika va qurol aslahalari ko'rgazmasi tashkil etildi. Uyushmagan yoshlar o'rtasida mini futbol bo'yicha hokim kubogi, yengil atletika, uzunlikka sakrash, mas wrestling, arqon tortish musobaqalari o'tkazildi. Yoshlar mehnat yarmarkalarida tuman va shaharlardagi korxona va tashkilotlar 7000 dan ziyod bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdilar. Festival doirasida Yaponiyada bo'lib o'tadigan 16-chi Paralimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritgan Azizbek Abdulhabibov Nexia 3, Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritgan Rasuljon Abdurahimov Cobalt avtomobili bilan taqdirlandi. Sport musobaqalarida munosib ishtirok etgan sovrindorlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Shu kuni xalq qabulxonasi ko'magida faoliyati yo'lga qo'yilgan nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Tadbirkor ayol Shohsanam Qodirova Farg'ona shahrining kimyogarlar mahalla fuqarolar yig'ini o'ramida 100 o'rinli bolalar muassasasini ochishi barobarida 14 ta yangi ish o'rni ham yaratdi. Yangi O'zbekistonni albatta yoshlar bilan quramiz g'oyasi ostidagi bunday tadbirlar viloyatning barcha hududlarida tashkil qilinmoqda.